الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun Amir ibn Fuhayrani zikr qilaman. Tarixda uning batafsil zikri uchraydi. Islom tarixining ba'zi muhim voqealarida uning roli ko'zga tashlanadi. U zot raziyallohu ta'ala anhu bu voqealarda ishtirok etish sharafiga ega bo'lgan. Bu shunday voqealardirki, ularni batafsil bayon etish lozim. Hazrat Amirning kunniyati Abu Amr bo'lib, Azad qabilasidan edi. U Hazrat Aisha raziyallohu ta'ala anhaning onasi tomonidan birodari Tufayl ibn Abdullah ibn Sanjarning ozodlikka chiqargan qora tanli habashi quli edi. Bu sahaba dastlab iymon keltirganlardan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Arqam uyiga borishlaridan oldin islomni qabul qilgan edi. U Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhuning qo'ylarini boqib yurar edi. Islomni qabul qilgandan so'ng kofirlar tomonidan unga ko'p aziyatlar yetkazilgan. Keyinchalik Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu uni sotib olib ozod qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda Hazrat Abu Bakr Madina tomonga hijrat qilganlarida Savr tog'ida bo'lgan paytlarida u Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhuning qo'ylarini boqib yurar edi. Hazrat Abu Bakr unga sen qo'ylarni biz oldimizga olib kelasan deb buyurgan edilar. Demak, u kun bo'yi Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhuning qo'ylarini boqib yurar edi. Kechki payt esa qo'ylarni Savr tog'iga yaqinroq olib borar edi. Ikkala zotlar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Hazrat Abu Bakr qo'ylarni sog'ib olar edilar. Hazrat Abdullah ibn Abu Bakr Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu oldilariga borganida Hazrat Amir ibn Fuhayra qadam izlarini o'chirishi uchun uning orqasidan borar edi. Toki Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu o'g'lining qayerga ketayotganini hech kim bilmasin. Toki kofirlar shubhalanmasinlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu Savr tog'laridan chiqib Madinaga jo'naganlarida Hazrat Amir ibn Fuhayra ham ular bilan birga hijrat qildi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu uni o'z orqasida o'tirg'izib oldilar. Ularga yo'l ko'rsatish uchun Banu Adilning bir mushrik kishisi edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hijratdan so'ng Hazrat Amir ibn Fuhayra va Hazrat Haris ibn Aws ibn Muaz o'rtasida birodarchilikni o'rnatdilar. Hazrat Amir ibn Fuhayra Badr va Uhud g'azotlarida ishtirok etgan edi. Mauna qudug'i voqeasida 40 yoshda shahid bo'ldi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu hijratdan oldin Alloh taolo yo'lida aziyat yetkaziladigan 7 ta qulni ozodlikka chiqargan edilar. Ular jumlasidan Hazrat Bilal va Hazrat Amir ibn Fuhayra ham bor edi. Hijrat voqeasini bayon etib, onamiz Hazrat Aisha radhiyallohu ta'ala anha deydilar:
Bir kuni biz choshgoh vaqtidan xiyol o'tganda otam Abu Bakrning uylarida o'tirgan edik. Bir kishi Abu Bakrning ozod qilgan qullari Amir ibn Fuhayra yaxud Abu Bakrning qizlari Asma Abu Bakrga ana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam begonalar ko'rmasin deb boshlarini o'ragan holda odatda biznikiga kelmaydigan bir vaqtda kelayotganlar dedi. Abu Bakr ota-onam ul zotga fido bo'lsinlar. Alloh taolo haqqi bir zarurat bo'lmasa bo'l vaqtda kelmas edilar dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib ichkariga kirmoqqa izn so'radilar. Abu Bakr u zotga izn berdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ichkariga kirib Abu Bakrga uyingizdagi begonalarni chiqarib yuboringiz dedilar. Abu Bakr bular sizga begona emaslar, otam sizga fido bo'lsinlar yo Rasululloh dedilar. Ol zot hijrat qilib yo'lga chiqishga menga ijozat berildi dedilar. Abu Bakr sizga hamrohlik qilishni istayman, otam sizga fido bo'lsinlar ya Rasululloh dedilar. Ol zot ha siz menga hamrohlik qilasiz dedilar. Abu Bakr otam sizga fido bo'lsinlar ya Rasululloh, mana bu ikki tuyamdan birini olingiz dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam pulga ya'ni sotib olaman dedilar. So'ng biz otam Abu Bakr bilan janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun tezda safar tadorigini ko'rib bir xurjunga yeb ichguliklar soldik. Shunda singlim Asma binti Abu Bakr beladagi kamardan bir bo'lak qirqib olib, u bilan xurjun og'zini bog'lab qo'ydi. Shu boisdan u Zatun Niqat ya'ni ikki kamarli deb ataladigan bo'ldi. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va otam Abu Bakr Savr tog'idagi bir g'orga yetib borishdi. Ikkalari u yerda 3 kecha berkinib yotishdi. Abu Bakrning o'g'illari Abdullah ham ularning huzurida tunadi. Abdullah yosh yigitcha bo'lib, qo'l oyog'i chaqqon, farosatli edi. U tong saharda ularning huzuridan chiqardi-da, tezda Makkaga borib, go'yoki shu yerda tunaganidek Quraysh ahli bilan birgalikda uyqudan uyg'onar edi. So'ngra mushriklarning o'zaro gaplarini tinglab, janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakrga qarshi qanday reja tuzishayotganini fahmlagach, qorong'u tushganda borib, ularni bundan voqif qilar edi. Abu Bakrning ozod qilgan qullari Amir ibn Fuhayra esa ertalab bir idish va kechqurun bir idish sut beradigan bir qo'yni berkitib qo'ygan bo'lib, xuftondan bir oz o'tgach, uni janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakrning oldilariga haydab borar edi. Ikkalari to Amir ibn Fuhayra tun oxirlab qolganda kelib qo'yni chaqirmaguncha uni sog'ib sutini kuni bilan oftobda qizigan tosh qurchasida pishirib ichib jimgina tunni o'tkazishar edi. Amir ibn Fuhayra o'shal 3 kecha davomida shunday qildi. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakr Banu Adil qabilasidan bir usta yo'l ko'rsatuvchi kishini o'zlariga ishga yolladilar. U odamning ismi Abdullah ibn Urayqiz bo'lib, asli Banu Adil qabilasidan ajrab chiqqan Banu Abd ibn Adi qabilasiga mansub edi. Buning ustiga u Aus ibn Vail as-Saximi xonadonining ittifoqchisi bo'lib, Quraysh kofirlari dinida edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakr o'z tuyalarini unga ishonib topshirishdilar. Ularni 3 kechadan so'ng Savr tog'idagi g'orga olib kelishiga va'dalashishdi. U 3-kecha tongida tuyalarni olib keldi. Keyin Amir ibn Fuhayra va yo'l ko'rsatuvchi janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Abu Bakr bilan birga yo'lga tushishdi. Yo'l ko'rsatuvchi ularni dengiz sahil tomon boshlab ketdi. Bu Buxoriydagi rivoyatdir. Suraqa ibn Joshim bunday deydi: Quraysh kofirlari jo'natgan odamlar bizning qavmimiz huzuriga kelishib,
kimki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakrdan qaysi birlarini o'ldirsa yoxud asir olsa mukofot 100 ta tuya olishini aytib ketishdi. Bir mahal men qavmim Banu Mudlij yig'inlaridan birida o'tirgan edim. Ulardan Quraysh kofirlari jo'natgan odamlardan biri qaytib keldida bizning tepamizda tik turgan holda: "Ay Suraqa, men sohil bo'ylab ketayotgan odamlarni ko'rdim. Ularni Muhammad va uning ashablari deb o'ylayman" dedi. Men o'shal kishining Janob Rasululloh bilan ul zotining sahobalari ekanligini fahmlab unga: "Sen ko'rgan ular emas, sen bizning oldimizdan boya ketgan falonchalarni ko'rgansan" dedim. Bir soatcha o'tirib uyimga keldimda cho'rimga chodirning orqa tomonidan otimni olib chiqib ushlab turishini buyurdim. Nayzamni ham olib uyning orqa tomonidan chiqib ketdim. So'ng nayzamning uchini pastga va dastasini tepaga qilib to otimning oldiga borgunimcha uchi bilan yerni chizib ketdim. Otimning oldiga yetib borgach uni mindimda ularga tezroq yetib olish uchun qattiq choptirdim. Shunda otim qoqilib ustidan 100 tuban quladim. Keyin o'rnimdan turdimda o'qdonimga qo'limni uzatib undan fal ochadigan o'qni oldim. So'ng ularga zarar yetkaza olamanmi yo yo'qmi deb fal ochdim. O'zim yoqtirmagan fal chiqdi. Ya'ni ularga zarar keltira olmasligimni ko'rsatdi. Keyin men fal ochadigan o'qni inobatga olmay, ya'ni fal ularga zarar keltira olmasligimni ko'rsatganligiga qaramay otimni mindimda ularga shunchalik yaqin bordimki, hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ortlariga qaramay keta turib qilayotgan qiroatlarini eshitdim. Abu Bakr radhiyallohu taala anhu esa tez alanglab borar edilar. Shu asnoda otimning oldingi ikki oyog'i birdan tizasigacha yerga botib ketib, ustidan yana 100 tuban quladim. So'ng uni baqirib chaqirib turg'izishga harakat qildim, ammo u harchand urinmasin, oyoqlarini yerdan tortib olmasdi. Urinib oxiri oyoqlarini yerdan tortib olib qaddini tiklaganda oyoqlari o'rnidan bir alangasiz tutun chiqib osmonga tarqib ketdi. Keyin men yana o'qlar bilan fal ko'rdim. Yana o'zim yoqtirmagan fal chiqdi. Ya'ni ularga zarar keltira olmasligimni ko'rsatdi. Shunda men ularga nido qilib omonlik e'lon qildim. Ya'ni men Suraqa ibn Joshimman. Alloh taolo haqqi sizlarga zarracha yomonlik qilmayman deb nido qildim. Ular gapimni eshitib to'xtashdi. Men otimni minib ularning oldiga bordim. Ularni asir olmoqchi bo'lib ketlaridan quvganim tufayli o'zim yo'lda duchor bo'lgan boyagi hodisotlar chog'ida ko'nglimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ishlari g'alaba qiladi degan bir ishonch paydo bo'lgan edi. Shu boisdan men janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: "Qavmingiz bo'lmish Quraysh qabilasi sizni o'ldirgan yoki asir olgan kishiga mukofot va'da qildi" deb Quraysh mushriklari ularni nima qilmoq niyatida ekanligi xususida xabarlarni o'qizmay tomizmay ma'lum qildim. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Abu Bakr na menga biron narsa deyishdi, na mendan men bilgan narsalar xususida so'rashdi. Keyin ularga yo'l azuqasi va boshqa kerakli narsalarni taklif qildim. Ular mendan hech narsa olishmadi. Faqat bizning xabarimizni yashir deyishdi. Xolos. U kishidan menga omonlik xati yozib berishlarini so'radim. Amir ibn Fuhayraga buyurgan edilar. U bir parcha teriga yozib berdi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana yo'lga tushdilar. Ibn Shahob rivoyat qilib deydi: Urva ibn Zubayr menga shunday aytib berdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Shomdan qaytib kelayotgan musulmon savdogarlar karvoni orasida Zubayrni uchratib qoldilar. Zubayr Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakrga oq sarpo qiydirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Makkadan yo'lga chiqqanlarini eshitgan.
Madinadagi musulmonlar har tong Madina tashqarisidagi toshloq yerga kelishar va to kun chidab bo'lmaydigan darajada isib ketgunga qadar u zotni intizor bo'lib kutishar edi. Ular bir necha kun davomida u zotni kutishgach, bir kuni ortlariga qaytishib, uylariga kirib ketishgan. Shu payt bir Yahudiy o'z ishi bilan tomga chiqdi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan sheriklarini oq kiyimda, sarobda ko'rinib ko'rinmay kelayotganlarini ko'rib qolibdi. Keyin o'zini tuta olmay bor ovozi bilan: "Ey arablar, ana sizlar kutayotgan bobongiz kelyapti" deb yuboribdi. Buni eshitgach musulmonlar qurollariga qarab yugurdilar va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni harrada qarshiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har biri o'z uyiga olib ketmoq orzusida turgan musulmonlarga adolat qilib, tuyalarini o'z holiga qo'yib yubordilar. Ul qaysi qabila yeriga borib to'xtasa, o'sha qabila bilan turmoqqa qaror qildilar. Shunda tuyalari o'ng tomonda turgan qabila yeriga borib to'xtadi. U zot ana o'sha Banu Amr ibn Avf qabilasi yerida tushdilar. Bu kun Rabiul Avval oyining dushanba kuni bo'lib, Abu Bakr u zotni ziyorat qilgani kelayotgan odamlarni tek turib kutib olar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam esa sukut saqlab o'tirar edilar. Shunda kelayotgan ansorlardan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ilgari sira ko'rmaganlari Janob Rasululloh shu kishi bo'lsalar kerak deb o'ylab Abu Bakrga salom berishar edi. Bu hol talay vaqtga qadar davom etib, hatto Janob Rasulullohning tepalariga oftob kelib qoldi. Buni ko'rgan Abu Bakr Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qoshlariga kelib, ridolari bilan u zotni oftobdan panoh qilib qo'ydilar. Odamlar shundagina qaysi birlari Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ekanliklarini bilib olishdi. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir necha 10 kecha Banu Amr ibn Avf qabilasida turib, u yerda taqvoga asoslangan bir masjidga asos soldilar va shu yerda namoz o'qidilar. So'ng Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam juma kuni tuyalariga minib Qubodan yo'lga tushdilar. Odamlar ta u zotning tuyalari Madinada Masjidur Rasul sallallohu alayhi va sallam quriladigan joyiga kelib, cho'qqunga qadar birga borishdi. Bu joy Rafi ibn Amrning Sa'd ibn Zurara qarmog'ida tarbiyalanayotgan ikki yetim o'g'li Suhayl va Sahalga qarashli xurmo qoqi qiladigan joy edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam boya tuyalari shu joyga kelib cho'kkanda, bu joy inshaalloh biz qurmoqchi bo'lgan masjid o'rnidir dedilar. So'ng ikki yetim bolaning haqqiga duo qildilarda, ularning xurmo qoqi qiladigan joyini masjid qilmoq uchun savdolashdilar. Shunda ikki yetim bola: "Pul olmaymiz, uni sizga hadiya qilamiz, ya Rasululloh" deyishdi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu joyni hadiya tarzida qabul qilmoqqa ko'nmay, ularga pulini to'ladilar. So'ng shu joyda masjid qurdilar. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjid qurilishi vaqtida odamlar bilan birga g'isht tashiyotib bunday der edilar: "Hazal himalu la himala Khaybaru, haza abarru Rabbuna va atharu." Khaybar yukadek emasdir bu yuk. Savob va pokligi Rabbim qoshida ko'proq buyuk. Yana shunday derdilar: "Allohumma innal ajra ajrul oxira, farhimul ansara val muhajira." Ya'ni chin mukofot oxirat ajridir, Parvardigor. Muhojir bilan ansorlarga rahim ayla bisyor. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu ham hijrat voqeasini yoritganlar. U radhiyallohu taala anhu bu voqeani o'zining bir boshqa uslubi bilan yozganlar. Men buni ham ozgina aytib beraman. U radhiyallohu taala anhu deydilar: "Oxir oqibat Makka musulmonlardan bo'shab qoldi. Bir necha qullar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlari Hazrat Abu Bakr
va Hazrat Ali Makkada qoldilar. Makkaliklar ob qullarimizdan chiqmoqda deb ko'rganlarida Makka raislari to'planib endi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qatl etish munosibdir deb qaror qilishdi. Alloh taolaning o'zgacha taqdiriga binoan u sallallohu alayhi vasallamning qatl etilish kuni bilan hijrat qilish kuni bir-biriga to'g'ri keldi. Makkaliklar u sallallohu alayhi vasallam uylari oldida u sallallohu alayhi vasallamni qatl etish uchun to'planayotganlarida u sallallohu alayhi vasallam tun qorong'isida hijrat irodasi bilan uylaridan chiqayotgan edilar. Bir tomonda kofirlar to'planayotgan edilar. Ikkinchi tomonda Alloh taolo u sallallohu alayhi vasallamga rahnumolik qilgani sabab tashqariga chiqayotgan edilar. Makkaliklar bizning rejamizdan Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga albatta xabar bo'lgan bo'lsa kerak deb shubhalanayotgan bo'lsa kerak. Biroq bundan qat'iy nazar u sallallohu alayhi vasallam ular oldidan o'tganlarida ular bu birov boshqa kishidir deb o'ylab hujum qilish o'rniga u sallallohu alayhi vasallamdan berkana boshlashdi. Toki biror kishi borib biz to'planayapmiz deb u sallallohu alayhi vasallamga xabar yetkazmasin va Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular irodalarini bilmasinlar. Shuning uchun ular berkanayotgan edilar. U radhiyallohu ta'ala anhu davom etib yozadilar. Bu kechadan bir kun oldin Hazrat Abu Bakrga hijrat qilish uchun xabar qilingan edi. Demak, u ham kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan qo'shildilar. Ular ikkalasi bir oz vaqtdan so'ng Makkadan yo'lga chiqdilar. Makkadan 3-4 mil uzoqlikda bo'lgan Sor tog'ining bir g'orida joylanib oldilar. Makkaliklar Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Makkadan ketib qolganlarini bilgach, askarlarni to'plab bir yuz qo'varni o'zlari bilan birga oldilar. U qidirayotib Sor tog'igacha yetib bordi. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu berkinib olgan tog' yoniga borib, komil ishonch bilan Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo bu g'ordadirlar yo osmonga chiqib ketgan dedi. Bu e'lonni eshitib Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhuning ko'ngli so'na boshladi. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga dushman boshimiz ustiga yetib keldi. U biroz fursatdan so'ng ichkariga kirib qoladi deb shivirladi. U sallallohu alayhi vasallam dedilar: "La tahzan, innalloha ma'ana." Ya'ni tashvish chekma, albatta Alloh biz bilan birgadir. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu javoban dedilar: "Ya Rasululloh, men o'z jonim uchun tashvishlanmayapman. Zero men bir oddiygina insonman. O'ldirilsam ham bir kishi o'ldiriladi. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sizga qandaydir ziyon yetmasin deb tashvishlanayotgan edim. Agarda sizga ziyon yetsa, dunyodan ruhaniyat va din nomi o'chib ketadi." U sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Hech tashvish yo'q. Biz shu yerda faqat ikki kishi emasmiz. Biz bilan uchinchisi Alloh taoladir. Chunki hozir vaqt kelib qolgan ediki, Alloh taolo islomga rivoj va taraqqiyot ato etsin." Makkaliklar muhlat vaqti bitib qolgan edi. Alloh taolo makkaliklar ko'zlariga parda solib qo'ydi. Ular iz qo'varni, ular shu yerda panoh olishlari kerak edimi? Boshqa joy yo'q edimi? Yana shu yerda ilon va chayonlar ham yashaydi. Shu yerda biron bir aqlli kishi panoh ola olmaydi deb masxara qila boshlashdi. Ular g'orga mo'ralab qarish o'rniga iz qo'varni masxara qilayotib qaytib ketishdi. 2 kun bu g'orda o'tkazishdan so'ng oldindan kelishuvga binoan tun payt ularlar g'or oldiga yetkazildi. Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va sheriklari 2 tez chopar tuyalarni minib yo'lga chiqishdi.
Berthu yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hamda yol kursatuvchi kishi mindilar. Ikkinchi tuyaga Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu va uning quli Amir ibn Fuhayra minib Madina tomon yo'lga chiqdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan shaharlari, Alloh taolo tomonidan yuborilgan shaharlari, u sallallohu alayhi va sallam ota bobolari Hazrat Ismoil alayhissalom davridan yashab kelayotgan shaharlari Makkaga tomon oxirgi ko'z solib dedilar: Ey Makka shahri, sen menga boshqa barcha joylarga ko'ra azizroqsan. Biroq senda istiqomat qiluvchilar menga shu yerda yashashga yo'l qo'ymadilar. U payt Hazrat Abu Bakr ham nihoyatda afsus bilan bu kishilar o'z payg'ambarlarini haydab chiqarganlar. Endi bular albatta halokatga uchraydilar dedilar. Makkaliklar u sallallohu alayhi va sallamni izlab topa olmaganida kimda kim Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yoki Abu Bakrni tirik yoki o'lik olib kelsa, unga 100 tuya mukofot beriladi deb e'lon qilishdi. Bu e'lon to'g'risidagi xabar Makka atroflarida yashaydigan qabilalarga ham yetkazildi. Chunonchi bir badaviy rais Suraqa ibn Malik bu mukofotni ko'zlab u sallallohu alayhi va sallam ortlaridan tushdi. U sallallohu alayhi va sallamni izlayotib Madina yo'lida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga yetib bordi. U ikki tuyani mingan kishilarning Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va uning sheriklari ekanligini bilib, o'z otini ular orqasidan yugurtirdi. Biroq yo'lda ot qoqilib Suraqa 100 tuban quladi. Suraqa keyinchalik musulmon bo'lib, o'z voqeasini shunday aytib berardi. Hazrat Muslim Maud radhiyallohu ta'ala anhu keyin Suraqa aytib bergan to'liq voqeasini yozganlar. Hazrat Muslim Maud radhiyallohu ta'ala anhu yana davom etib deydilar: Hazrat Amir ibn Fuhayra payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning farmoniga binoan amonlik xatini yozib Suraqaga berdi. U amonlik xatini olib qaytayotganida Alloh taolo Suraqaning kelgusi ahvolini u sallallohu alayhi va sallamga oshkor etdi. U sallallohu alayhi va sallam dedilar: Ey Suraqa, Eron podshosi Kisraning bilak uzugini qo'lingga taqqan chog'ingda qandoq bo'lib ketar ekansan? Suraqa hayratlanib, Hurmuzning o'g'li Kisroni aytasizmi? so'radi. U sallallohu alayhi vasallam ha, o'shani aytaman dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bu bashoratlari 16-17 yildan so'ng so'zma-so'z ro'yobga chiqdi. Suraqa musulmon bo'lib Madinaga kelib qoldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafotlaridan so'ng birinchi Hazrat Abu Bakr, keyin Hazrat Umar xalifa bo'ldilar. Islomning kun sayin rivojini ko'rib, Eronliklar musulmonlarga hujum qila boshlashdi. Islomni izib tashlash o'rniga islom muqobilasida o'zlari izib tashlandilar. Eronliklar hujum qila boshlashdi. Kisroning poytaxti islomiy lashkar otlarining oyoqlaridan poymol bo'ldi. Eron xazinalari musulmonlar qo'liga kirdi. Islomiy lashkar u payt qo'lga kiritgan Eron hukumatining mol davlat ishida Eron qonuniga muvofiq Kisra taxtida o'tirgan paytda taqib o'tirgan bilak uzuk ham bor edi. Suraqa o'zining musulmon bo'lganidan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hijrat paytida yuz bergan voqeani nihoyatda faxrlanib aytib berar edi. Musulmonlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning: "Ey Suraqa, Eron podshosi Kisraning bilak uzugini qo'lingga taqqan chog'ingda qandoq bo'lib ketarsan?" deb marhamat qilganlarini bilar edilar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu oldilarida g'animat mollari qo'yilganda u radhiyallohu ta'ala anhu Kisra bilak uzugini ko'rib barcha voqealar jarayoni ko'z oldiga keldi. Ya'ni kuchsiz va nochorlik paytida Alloh taolaning payg'ambari o'z vatanini tark etib Madinaga kelishga to'g'ri kelgan edi.
Suraka ve başka kişilerinin U sallallahu aleyhi ve sellem orqalaridan U sallallahu aleyhi ve sellemni tirik yoki o'lik holda ushlab makkaliklarga topshirib yuztatu ya'ni mukofot sifatida olish uchun uringanida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Suraqaga qarab: "Ay Suraqa, Eron podshosi Kisraning bilak uzugini qo'lingga taqqan chog'ingda qandoq bo'lib ketarsan?" deb aytganlari naqadar musaffo va shaffof bashorat edi. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu Kisra bilak uzugini ko'rganida Alloh taolaning qudrati ko'z oldida aylandi. U radhiyallohu taala anhu Suraqani chaqiringlar deb buyurdilar. Suraqa kelganda Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu Kisra bilak uzugini taqishga buyurdilar. Suraqa: "Ey Alloh va payg'ambar xalifasi, tilla taqish musulmonlarga man etilgan-ku" dedi. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu: "To'g'ri, erkaklarga tilla taqish man etilgan. Biroq shu fursatda man etilmagan" dedilar. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qo'lingizda tilla bilak uzukni ko'rsatgan. Siz bu bilak uzukni taqasiz. Aks holda men sizni jazolayman. Zero endi bashorat amalga oshdi. Bu bashoratning qolgan qismini ham amalga oshirish kerak. Suraqa faqat shariat masalasi bo'yicha e'tiroz bildirayotgan edi. Aks holda Suraqa o'zi ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bashoratlarining amalga oshirilishini xohlar edi. Suraqa bu bilak uzuklarni taqib oldi. Shunda musulmonlar bu azimu shon bashoratni ro'yobga chiqayotganini o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. Ba'zi kitoblarga ko'ra Suraqa ibn Malikka Kisra bilak uzuga taqaladi deb aytgan so'zlar hijrat paytida aytilmagan, balki bu so'zlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hunayn va Toifdan qaytib kelayotganlarida Jurana nomli joyida aytilgan. Biroq aniq rivoyatlarga ko'ra bu so'zlar hijrat paytida aytilgan. Hazrat Muslim Maud radhiyallohu taala anhu ham buni yozganlar. Amir ibn Fuhayra hijrat qilib Madinaga kelganida betob bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam duolari bilan sog'ayib qoldi. Hazrat Oysha onamiz radhiyallohu taala anha rivoyat qilib deydilar: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hijrat qilib Madinaga kelganlarida uning ba'zi sahobalari og'rib qolishdi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu, Hazrat Amir ibn Fuhayra va Hazrat Bilal og'rib qolishdi. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ularni ziyorat qilish uchun ruxsat so'raganida unga ijozat berdilar. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Hazrat Abu Bakrdan ahvollarini so'raganlarida u quyidagi baytni o'qidilar: Kullu mri'in musabbahun fi ahlihi val mautu adna min shiraki malihi. Har bir kishi ertalab uyida uyg'onganida unga xayrli tong deb aytiladi. Halanki o'lim uning oyoq kiyimi ipidan ham yaqinroqdir. Ya'ni o'lim baribir bir kuni keladi. So'ngra Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Amir ibn Fuhayradan ahvolini so'raganlarida u bu baytni o'qidi: Inni wajadtu mauta qabla zawqihi innal jabana hadfuhu min fawqihi. Ya'ni albatta men o'limni uning ta'mini tatishdan oldin topdim. Albatta qo'rqoq kishiga o'lim birdaniga keladi. Ya'ni botir kishi o'lim uchun doimo tayyor bo'lib turadi. Qo'rqoq kishi esa u uchun tayyorgarlik ko'rmagan bo'ladi. So'ngra Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha Hazrat Bilaldan uning ahvolini so'raganlarida u quyidagi baytni o'qidi: Ya layta sheri hal abitanna layla bifajji havlihi izharun va jalilun. Koshki edi men biror kechani Makka vodisida o'tkazsam edi va men atrofimda Makka ko'kati izhar va jalil bo'lganida edi. Keyin Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, Hazrat Abu Bakr shunday degan, Amir ibn Fuhayra shunday degan
va Bilal bunday degan deb aytib berdi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam osmonga qarab quyidagicha duo qildilar: Allohumma habbib ilaynal madinata kama habbabta ilayna makkata va ashadda. Allohumma barik lana fi sa'iha va fi muddiha vanqul vabaha ila ma ya'a. Ya'ni ey Allah, sen biz uchun Makkani mahbub qilganingdek Madinani ham mahbub qilgin, balki undan ham ko'proq. Ey Allah, biz uchun uning soasi va muddaga baraka qo'shgin. Madinani biz uchun sog'lom joy qilgin va uning vabosini Moya nomli joyga ko'chirib qo'ygin, ya'ni uni uzoqlashtirgin. Hazrat Amir ibn Fuhayra Mauna qudug'i voqeasida shahid bo'lgan. Bular Mauna qudug'i voqeasida shahid etilganlarida Hazrat Amr ibn Umayya Zumri asirlikka olganda Amir ibn Tufayl bir maqtulga ishora qilib undan bu kim deb so'radi. Amr ibn Umayya bu kishi Amir ibn Fuhayradir dedi. Shunda Amir ibn Tufayl dedi: Men Amir ibn Fuhayraning qatl etilganidan so'ng osmon tomon ko'tarilganini ko'rganman. Hattoki men hozir ham osmonning uning va yerning o'rtasida ekanini ko'rmoqdaman. So'ngra u yerga tushirildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ular to'g'risida xabar yetib kelganda u sallallohu alayhi vasallam ularning qatl etilgan xabarini sahobalarga berib dedilar: Sheriklaringiz shahid bo'lishdi. Ular o'z Parvardigoriga shunday deb duo qilganlar: Ey Parvardigorimiz, biz haqimizda birodarlarimizga xabar berib qo'yginki, biz sendan rozi bo'ldik va sen bizdan rozi bo'lding. Chunonchi Alloh taolo ular to'g'risida xabar berib qo'ydi. Begona kishiga ham bu manzarani ko'rsatib qo'ydi. Bu rivoyat Buxoriyda qayd etilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qandoq xabar yetgan? Kim Hazrat Amir ibn Fuhayrani qatl etgan? Bu haqda rivoyatlarda ixtilof bor. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra bu voqeani aytib bergan Amir ibn Tufayl qatl etgan. Amir ibn Tufayl so'ragan edi. U payt dushmanlardan edi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra Amir ibn Fuhayrani Abdul Jabbar ibn Salma shahid etgan edi. Qisqasi bu sahoba Mauna qudug'i voqeasida shahid bo'lgan. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Amir ibn Fuhayraning shahid etilish voqeasini zikr etib deydilar: Chunonchi qarab olinglar, islom qilich kuchi bilan g'alaba qozonmagan, balki islom qalblarga singib ketadigan va axloqlarga a'lo darajadagi o'zgarishni paydo qiladigan ta'lim orqali g'alaba qozondi. Bir sahoba rivoyat qilib deydi: Mening musulmon bo'lishimga yagona sabab shu ediki, men sotqinlik qilib musulmonlarning 70 ta qorini shahid etgan qavmda mehmon bo'lgan edim. Ular musulmonlarga hujum qilganlarida ba'zilari bilan tepalikka chiqib olishdi, ba'zilari esa ular bilan kurashish uchun turib oldilar. Dushman soni ko'proq edi, musulmonlar soni esa ozroq edi. Yana ular musulmonlar qurol yarog'siz edilar. Shuning uchun dushman ularning barchasini berma-ber qatl etdi. Oxir oqibat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan hijratda qatnashgan bitta sahoba qoldi. U bo'lsa Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhuning quli Amir ibn Fuhayra edi. Ko'p kishilar birgalashib uni ushlab olishdi. Bir kishi uning ko'kragiga nayzasini qattiq sanchdi. Nayza sanchilishi bilanoq uning og'zidan beixtiyor "Fustu va Robbil Ka'ba" degan so'zlar chiqdi. Ya'ni Ka'baning Parvardigoriga qasamki, men muvaffaq bo'ldim. Men uning og'zidan bu so'zlarni eshitib hayron qoldim. Men bu kishi o'z qarindoshlari, bola chaqasi va oila a'zolaridan uzoq katta musibatga duch keldi. Uning ko'kragiga nayza sanchildi. Biroq u o'layotganda faqat Ka'baning Parvardigoriga qasamki, men muvaffaq bo'ldim dedi. Bu kishi tilba emasmikin deb o'ylab qoldim. Chunonchi men boshqa kishilardan
nega uning og'zidan shunday jumla chiqdi deb so'radim. Ular sen bilmaysan, bu musulmon kishilar haqiqatan jinnidirlar deyishdi. Bular Alloh taolo yo'lida o'lganlarida Alloh taolo bizdan rozi bo'ldi va biz muvaffaq bo'ldik deb o'ylashadi. Bu narsa menga qattiq ta'sir o'tkazdi. Men ularning markazini borib ko'raman va ularning dinini o'rganib chiqaman deb qaror qildim. Chunonchi men Madinaga borib musulmon bo'ldim. Sahobalar deydi, bu voqea, ya'ni bir kishining vatandan uzoq hamda qarindoshlaridan hech biri bo'lmagan joyda ko'kragiga nayza sanchilganda og'zidan Ka'ba Parvardigoriga qasamki, men muvaffaq bo'ldim degan so'zlar chuqur taassurot qoldirdi. U kishi shu qadar qattiq ta'sirlangan ediki, musulmon bo'lganidan so'ng bu voqeani aytib berayotganida Fuztu va Rabbil Ka'ba, ya'ni Ka'ba Parvardigoriga qasamki, muvaffaq bo'ldim degan so'zlarga yetganda bu voqea haybatidan tanasi titray boshlab, ko'zlaridan yosh oqa boshlar edi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu deydilar, islom kuch bilan emas, balki o'zining fazilatlari sabab tarqalgan. Yana bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Omir ibn Fuhayra shahid bo'lgan vaqtida og'zidan Fuztu vallahi, Fuztu va Rabbil Ka'bati degan so'zlar chiqqan. Ikkala rivoyat uchraydi. Bu so'zlar boshqa sahobalar og'zidan ham chiqqan. Buni zikr etib Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu deydilar, tarixni o'qigandan so'ng shu narsa ma'lum bo'ladiki, sahobalar janglar uchun borganlarida jangda shahid bo'lishni rohat hamda shodlik sababchisi deb bilar edilar. Jangda ularga qandaydir kulfat yetganda uni kulfat hisoblamay rohat orom deb bilar edilar. Chunonchi sahobalarning ko'pgina voqealari shunday uchraydiki, ular Alloh taolo yo'lida o'ldirilishini aynan rohat, halovat deb bilishar edi. Masalan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qarilari O'rta Arabning bir qabilasiga targ'ibot uchun jo'natilgan edilar. Ulardan Harom ibn Malhon islom payg'amini olib Amir qabilasi boshlig'i Amir ibn Tufayl oldiga bordi. Dastlab Amir ibn Tufayl va uning sheriklari munofiqlik qilib yaxshi kutib oldilar. Ular xotirjam bo'lib o'tirib targ'ibot qila boshlaganlarida u qabiladan ba'zi fitnachi kishilar bir iflos kishiga ishora qildilar. U ishorani ko'riboq Harom ibn Malhonga orqasidan nayza bilan hujum qildi. U yiqilib tushdi. Tushganda uning og'zidan beixtiyor Allohu akbar, Fuztu va Rabbil Ka'ba degan so'zlar chiqdi. Ya'ni Ka'baning Parvardigoriga qasamki, men najot topdim. So'ngra fitnachilar boshqa sahobalarni qurshab olib, ularga hujum qilishdi. Hazrat Abu Bakr ozodlikka chiqargan quli Amir ibn Fuhayra hijrat safarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga edi. U to'g'risida quyidagicha voqea uchraydi. Bu sahobani shahid etgan qotil keyinchalik musulmon bo'ldi. U o'zining musulmon bo'lish sababi Hazrat Amir ibn Fuhayrani qatl etganida uning og'zidan Fuztu vallahi degan so'zlar chiqqani derdi. Ya'ni Allohga qasamki, men o'z niyatimga erishdim. Demak, bu voqealar bundan darak beradiki, sahobalar uchun o'lim qayg'u o'rniga rohat, halovat sababchisi bo'lar edi. Demak, naqadar baxtli edi bu kishilar. Ayniqsa Hazrat Amir ibn Fuhayra naqadar baxtli kishi edi. U Hazrat Abu Bakrga xizmat qilish fursatiga ega ham bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ham xizmat qilgan va u sallallohu alayhi vasallam bilan birga hijrat qilish saodatiga ham ega bo'lgan. Yana Savr tog'ida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga oziq-ovqat ham yetkazib turdi. U davrda sut azuqa bo'lgan. U qo'y sutini yetkazib berar edi. U 3 kun muntazam qo'yni u yerga olib borar edi va sutni yetkazar edi. Yana bu sahoba Suraqaga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam farmonlariga binoan amonlik xatini ham yozib bergan. Yana bu sahobaning duosi tufayli uning shahid bo'lish xabari uzoqda o'tirgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetgan. Bu zotlar sidq va vafoli kishilar edi.
ular har bir fursatda o'z vafolarini ko'rsatdilar. Alloh taolo ularning darajalarini yuksaltirib ketaversin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.